mahalliy hokimliklarning tashkil topishi. 5-7 asrlarda Turk xoqqonligi bir qancha hokimliklarga bo'linib, 15 dan ortiq mustaqil hokimliklar tashkil topdi. Turk xoqqonligi dastlabki boshqaruv yillarida mahalliy boshqaruv tizimiga tub o'zgarishlar kiritmaganini, yerli boshqaruvida ko'plab mahalliy turkiylarning faoliyati bilan ham izohlash mumkin. Biroq Turk xoqqonligi ikkiga bo'lingach, G'arbiy Turk xoqqonligi bu masalaga jiddiy e'tibor berdi. Bu davrda ma'muriy islohotlar aynan xoqqonlik va mahalliy boshqaruv faoliyatini muvofiqlashtirishga qaratildi. To'g'ristonda 27 ta tog' va tog' oldi viloyatlardan iborat mustaqil hokimliklar bo'lgan. Uning poytaxti Balx shahri edi. Hozirgi Janubiy O'zbekiston va Janubiy Tojikiston, Shimoliy Afg'onistonni o'z ichiga olgan bu tarixiy viloyat shimolda Hisor tog'lari, janubda Hindukush, g'arbda Murg'ob va Hirirut vodiysi, sharqda Pomir bilan chegaralangan. To'g'riston aholisining asosiy qismi o'troq dehqonchilik bilan shug'ullangan. Hunarmandchilikda ayniqsa qurolsozlik, shishasozlik, to'qimachilik yuksalgan. Mustaqil hokimliklar orasida eng yirigi Suxt ixshidlari, voha hukmdorlari edi. 6-7 asrlarda Davlatlar Birlashmasi ittifoqida Suxt ixshidlari katta siyosiy nufuzga ega bo'lgan. Zarafshon vodiylarida joylashgan Samarqand, Buxoro va Qashqadaryo vohasidagi Kesh viloyatining 11 yirik mulklari birlashgan bo'lib, ularning har biri o'z hokimi, harbiy chokarlari va mis puli birligiga ega edi. Sug'da aholi gavjum bo'lib, sug'diylar dehqonchilik va bog'dorchilik bilan shug'ullanishgan. Chorvachilikda Sug'dning hisori qo'ylari va tulporlari juda mashhur bo'lgan. Sug'd Turk xoqqonligi va G'arbiy Turk xoqqonligi vassali bo'lsa-da, o'zining asriy mahalliy ma'muriy boshqaruvini saqlab, turkiy boshqaruv an'analari bilan boyidi. Cheu xonadoni va 10 o'q sulolasi vakillari Sug'dda davlatning podsho orqali emas, balki yirik dehqon, savdogar va shahar amaldorlaridan iborat oqsoqollar kengashi oliy organ orqali boshqarganlar. Oqsoqollar kengashi podsholik, ixshidlik hokimiyatini cheklab qo'ygan edi. Ixshidlar Oqsoqollar kengashi oldida hisob berib turgan. Bu siyosiy va iqtisodiy barqarorlik va rivojlanish garovi bo'lib qoldi. Farg'ona hukmdorlari ixshid deb atalgan. Farg'ona yerlari juda hosildor bo'lib, aholisi dehqonchilik bilan kun kechirgan, paxta va shola ekkan. Qo'shni mamlakatlarga bo'yoq, rangli shisha buyumlar va dori-darmonlar chiqarilgan. Farg'ona vodiysida o'troq aholi bilan bir qatorda chorvadorlar ham yashaganlar. Tog'larning yon bag'irlarida qadimdan yilqichilik bilan shug'ullanilgan. Bu vodiyda ko'paytirilgan tulpor otlarning tong'i jahonga ketgan. Choch, Chirchiq va Ohangaron havzalaridagi dehqonchilik va ko'chmanchi chorvadorlarning hududlari kesishgan mintaqada joylashgan. Choch Ipak yo'lining shimoliy-sharqiy yo'nalishida strategik ahamiyatga ega bo'lgan hudud hisoblangan. Ilgari Chochda o'troq mahalliy aholining manzilgohlari paydo bo'lgan bo'lsa, 6-8 asr boshlarida ularning soni nihoyatda oshgan. Chochda Sug'diy til va yozuv qatorida turkiy til va yozuvning amal qilishi, Qanxa shahri xarobasidan topilgan sopol idishdagi bitiklarda o'z aksini topgan. Bu vohaning 6-8 asrlardagi etnik manzarasini ham aks ettiradi. Chochga sug'diylarning kirib kelishi, mahalliy ayonlarning o'troqlashib, zardushtiylikni qabul qilishga sabab bo'lgan. Choch arablar tomonidan Shosh deb nomlangan, chunki arab alifbosida ch harfi bo'lmagan. Ziroatkor yerlar kengayib, dehqonchilik vohalarining suv ta'minoti tubdan yaxshilandi. Tog' oldi maydonlariga suv chiqarilib, yangi yerlar o'zlashtirildi. Qishloqlarda Ko'shk, Qasr, Qo'rg'on va Qo'rg'oncha nomlari bilan shuhrat topgan istehkomli turar joylar qad ko'tardi. Istehkomli qasr, qo'rg'on va ko'shklar asosan tashqi dushman hujumiga qarshi mudofaa inshooti, chokarlar to'planadigan joy, ma'muriy markaz hamda oziq-ovqat va qurol-yarog' saqlanadigan ombor vazifasini o'tagan. O'rta asrlarda shaharlar 3 qismdan iborat bo'lgan. Ular Ko'handiz, Shahriston, Rabot deb yuritilgan. Shaharlarning uchala qismi ham alohida devorlar bilan o'rab olingan. Ularning bir nechta darvozalari bo'lgan. Shahar devorlari bo'ylab oqib o'tgan anhor xandaq vazifasini bajargan. 5-7 asrlarda Turonda bir tomondan yerga egalik qilish munosabatlari o'rnatildi va mustahkamlanib bordi. Ikkinchi tomondan
ko'chmanchi chorvadorlarning beto'xtov shiddat bilan kirib kelishi hamda ularning o'troqlashuvi kuzatildi. Mazkur omillar shahar va qishloqlarning qiyofasi hamda aholisining turmush tarzi-yu ijtimoiy ahvoliga jiddiy ta'sir ko'rsatdi.